Assalomu alaykum aziz YouTube muxlislari, aziz mani obunachilarim. Mani kanalimga endi mehmon bo'lib kirib turgan, ko'rib turgan aziz mehmonlar. Sizlarni bugungi tanishtirib o'tadiganim bir kunlik bedana jo'jalarimiz. O'tgan safar inkubatorga tuxum qo'ygandik. Mana roppa-rosa 17 kun, 18 kun o'tdi, bedanalarimiz chiqib keldi. Xudo xolasa joylab oldik. Hali sanog'ini qilganimiz yo'q. Yemlarimizni olib keldik, vitaminlarimiz tayyor, suvlarimiz tayyor. Endi bularni nima qilish kerak birinchi kundan? Shuni aytib o'taman endi. Bu yog'iga ko'rib boraverasizlar. Sizlardan so'rab qoladiganimiz o'sha like, podpiska, yangi obuna bo'lganlar, yangi ko'rib turganlar obuna bo'lib qo'yishinglarni so'rab qolamiz. Boshladik. Xo'p. Bu yoqda mana bilmayman nechtaligini bilmayman. 3 ta etajimizda bor hozir. 3 ta etajimizda bor. Bu yoqda ham 3 ta etajimizda bor. Bu yoqda ham 3 ta etajda bor. Bilmayman nechtaligini. 5000 ta tuxum qo'ygandik. Nechtadir ham chiqdi. Hali yana chiqib yotibdi. Bu yoqdagilar уже 15 kunga kelib qolganlar. Suv donlari tugabdi. Hozir mana yemlarimizni olib keldik. Mushuk ham har doimgidek o'lganlarni yeb yotibdi. Ana nimjon, chalakam chatta chiqqanlarni urib yeb yotibdi. Mushugimni ham reklama qilib ketdim-da. Xo'p, bular 15 kunlik. Endi bularni qiladigan ishimiz mana suvlarini berib qo'ydik. Birinchi kundan o'sha ich o'tishiga qarshi Enroflox, Tilazin, Baytril 1 litrga 1 grammdan qaynab sovutilgan suvga beriladi va oyog'ini tegiga yemni mayda qilib, un ko'rinishida qilib tegiga solib qo'yaverasizlar mana. Ochib ko'rsatay shuni. O'zlari bilib yeb yurishaveradi mana. Oyog'ini tegiga solib qo'yasizlar. Endi baribir nima deydi? Nimjon chiqadi, slabis chiqadi. Bedana shunaqada endi insonda ham bor-ku baribir. Inson ham 100% sog'lom tug'ilmaydi-yu butun dunyo bo'yicha. Bularda ham xuddi shunaqa narsa. Qaysi biridir nogiron, qaysi biridir qiyshiq, qaysi biridir oyog'i yo'q, ko'r. Shunaqa. Xo'p. Birinchi kundan Enroflox beramiz. Mana. Reklamasi yo'q. Enroflox korоче keyin vitamin. Mana bu vitaminlarni ham reklama qilmaydigan bo'ldim. Yozuvini-da endi to'g'rirog'i. Vitaminga keladigan bo'lsak, beraverasizlar, farqi yo'q. Qaysi vitamin to'g'ri kelsa, beraverasizlar. Xo'p. Birinchi kun xuddi shunaqa. Enroflox suv ichib bo'lgandan keyin sraz vitaminga o'tkaziladi. U nimaga beriladi degan savol tug'ilishi mumkin. Jo'ja inkubatordan chiqqandan keyin ichi o'tishni boshlaydi-da, ichidagi nimalarini ichi o'tib qoladi. Shu uchun ichini to'xtatish uchun beriladi. Qaynab sovutilgan suvga 1 litrga 1 grammdan profilaktik qilib beriladi. Ikkinchi kundan уже immunitetni ko'tarish kerak bo'ladi. Vitamin berishimiz kerak bo'ladi. Ana undan keyin o'sha 3 kun vitamin, 1 kun Enroflox profilaktik qilib beraverasizlar. 3 kun vitamin, 1 kun o'sha antibiotik. Keyin orada oddiy suv ham berishinglar mumkin. Oddiy suv, misol uchun 3 kun vitamin, 1 kun yo 2 kun Enroflox o'sha ich o'tishiga qarshi antibiotik, keyin 1 kun qaynab sovutilgan suv beraverasizlar. Uni foydasi bo'lsa bordirki, zarari yo'q. Sog'lom o'sadi, bez pateriya o'sadi. Mana shunaqa qilib olib boraverasizlar. Shu davomida 15 kun, 20 kun shunaqa qilib berib borasizlar, keyin oddiy suvga o'tkazib yuborsanglar ham bo'ladi. Uni zarari yo'q. Xo'p. Hozir mana yemlarimizni tegirmonchamizda mana yotibdi. Maydalab olamiz buni. Buni maydalab beramiz. Xudo xolasa un ko'rinishiga olib kelib, men ertalab ketganimda, solib ketgandim. Yemini hozir yemga borib keldimda.
O'shaning uchun oyog'im tagida donlari bor. Paka yeb turishdi. Bularga ertalab olgandim, bularni hali suvini bermaganman. Mana shu 2 etajli. Yo'q, 3 etaj ekan, ovani ham, pastki etaj ham. 3 etajli suvini beramiz, xudo xolasa. Qolgani suv berilgan, kecha chiqqan. Mana bular. Hammasi suv berilgan. Gradusga keladigan bo'lsak, hozir o'chirdim men. Negaki sal havo olsin dedim. Ozgina nafas olsa, toza havoda nafas olsa, jo'ja yanada tetiklashib o'sadi. Graduslarimiz, mana graduslarimiz 36, mana o'chishi 36, yonishi 35.5. 3 kun xuddi shunday o'xshaymiz. 36 36 ga 36.5, orqasi 35, shu 5 36 oldi. O'zi o'chib yonaveradi. Mana shunaqa qilib qo'yib qo'yganmiz. Mana hammasini hozir o'chirdim. Kelgan zoqotim qarasam dim bo'lib ketgan ekan. Jo'jalar maza qilib mana nafas olib qolishdi. Mana yugurib. Endi nimaiki savollar bo'lsa kommentariyaga yozib ketinglar. O'shanga qarab savol javob qilaveramiz. Agar ja bo'lmasa Telegramimga yozinglar. Telegramda savol javob qilaveramiz. Xudo xolasa. Juda issiq ham qovurish mumkin emas. Mana misol uchun mana bu bet hozir juda issiq bo'lib turibdi. Mana shundan uxlab qolishadi mana. Hozir men buni qo'yib qo'yganman, mana. Mana shu yerda sal sovqatib qo'ygan ekan. Juda issiq qovursanglar ham mana bunga o'xshab kirib olishadi-da, issiqda uxlashaveradi. O'shaning uchun mana o'chirib qo'yamiz buni. Hozir bular ham yugurib qolishadi. Mana uxlab yotishibdi. To'g'risizmi? Bundan ko'ra bularni uyg'otish kerak, yig'izish kerak, turg'izish kerak. Iloji boricha. Hozir bu doполнительныйda endi men buni nima qilib qo'yganman, o'zi yetadi. Pastki etajim sal sovuqlik qilgani uchun buni yoquvdim, doполнительный. U eplayapti. Eplayapti, ko'z tegmasin. Xo'sh, bunimiz nogiron chiqqan ekan. Bechoragina. Tug'ildi-yu o'ldi deydi. Xo'p. O'sha gap. Zakazlar bo'lsa, zakaz qabul qilib olamiz. Bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin mana pastdagi nomerlarga. Kimdir nimani tushunmayotgan bo'lsa, qiynalayotgan bo'lsa, aloqaga chiqsin. Aloqaga chiqaversin. Beminnat maslahatimizni beramiz. Xudo xohlasa. Endi qo'ldan kelganicha ja o'zimiz zo'r deb ayta olmayman. Qo'limdan kelganimcha, tushunganimcha maslahatimni beraman. Xudoga shukr. Bu yog'iga aloqaga chiqaverasizlar. Pastdagi nomerlarga bemalol. Xo'p. O'rtoqlar, bu birinchi kun. Bedanamiz birinchi kunlari. Endi bu yog'ini davomiy qilib olib boraveramiz. Buni mingtasi Bo'kaga ketadi. Zakazimiz bor. Bu yog'i Sirdaryoga, Sardoba to'ychi degan og'aynimizga bu yog'i undan qoladi. 1,5 mingta, bu yog'i 1000 ta. Xudo xolasa aloqaga chiqaveringlar o'rtoqlar, mana bedanani любой количествоda qilib beraveramiz. Любой количествоda. Bruder desanglar, bruder yasab beramiz. Пересъемник desanglar, пересъемник, inkubator desanglar, inkubator. Qafas, kletka farqi yo'q, короче. Mana shu bruderni ham kecha bitirdim. Bir baho berib qo'yasizlar. Endi buni paddonini qilib olsak, xudo xolasa bo'ldi. Shunaqa do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar bilan Ro'ziy Fazimjon bo'ldi.